sizlarni zeriktirib qo'ymayligi bir ota haqida bir chiroyli narsa aytib beraman. Bir yigit aytadi, bolalik paytimda deydi, 8 yashar paytini aytyapti. Dadam deydi, meni maktabga olib bordi. Birinchi kuni maktabdan shu yo'lda yuziga o'tib aytgan bir gap hali qulog'imda. Bolam, mana shu yurtda seni ustozlaring yashaydi. Sen shu yurtdan nimani o'rgansang, hayotda shunaqa inson bo'lasan. Men o'sha kuni deydi, birinchi soat o'tgandan so'ng ustoz uyga javob berganda, yo'lda bo'yiga chiqsam, otam deydi, eski velosipedi bo'lardi. Yo'lda narigi yuzda meni kutib turgani haligidek esimda. Oldilariga o'tib, dada hali ketmabsiz. Men chiqishimni kutib o'tirdingizmi? Yo bir qizg'ondingizmi meni desam, bolam, bugun kelishing, yangi joyga kelding. Birov seni turtmasin, so'kmasin deb ozgina kutib o'tirgim keldi. Xafa bo'lmaysan. Vaqt o'tib boryapti deydi, maktabdan borardim, men bu yaqin kirib bo'lib qolsa deydi, dadam qo'yirdilar. Bolam, pokiza yurgin. Pokizalikda Alloh sevadi, Alloh yaxshi ko'radi. Yaxshisi ham, yomoni ham bizga keladi derdi. Hammayli dada dedim. Bir kuni do'stlarim bilan deydi, 8-yo 7-sinfda bo'lgan voqeani aytyapti. Ko'chada ovqatlanib uyga borsak, onam chuchvara qilgan ekanlar deydi. Shuni yemay kutib o'tirgan ekanda. Endi kamerani to'xtatib turamiz. Endi aytayaptiki, men uyga kirdim, qornim to'q, onam chuchvarani meni bilan yeyman deb kutib o'tirgan onam deydi. Qani ke bo'lam deb shuni chuchvarani solib olib keldilar. Men notavon deydi o'shanda. Ona meni qornim to'q, sizlar bemalol, men ozgina charchadim, dam olaman deb kirib ketib turdim. Dadam so'kdilar. Bolam, mana shu onang ertalabdan kechgacha mehnat qilib seni uchun ovqat qildi. Ko'chada ovqatlanmagin. Ko'chami men xalqimni buzib qo'yar ekanda, ko'chada ovqat. Uyda ovqatlangin, ko'chada ovqatlanadigan payt keladi. Desa dadamni yomon ko'rgandim deydi. Mencha bu inson nasihat qiladi, mencha ko'p qo'yib so'kadi meni deb. Hatto deydi, svet yonib qolib ketsa shuni gapirardi. Bolam, o'shani o'chirib yurgin, budjetga foyda bo'ladi. Oxiri deydi, bir yigit bo'lgan paytim ekan deydi. O'sha paytlar dadam nasihat qilsa yo'qmay qoldi. 11da bitirib Toshkentga ketdim, 4 yil o'qib kelsam deydi, vaqt o'tibdi, otam deydi, betob bo'lib yotib qolibdi deydi. Meni ko'rib xursand bo'lib ketdilar deydi. Oldilariga kirsam, xursand bo'lib, yoshlikda ozgina avariya bo'lganda oyog'i og'rib turardi deydi. Ke bolamni quchoqlab, shunaqa xursand bo'ldi deydi, ko'zimning oldida haligacha deyapti. Ana shu deydi, pardani ochib qo'ygin, Alloh nuri. Biz ham g'animatmiz. Ozgina sen bilan gaplashkim keldi. Oldilariga o'tirdim, diplom qo'limda. Otam aytadi, "Palon joyda bir chiroyli klinika ochilibdi bolam. O'sha yerga bugun qabul bor ekan. Men seni kelishingga ularning nomerini ham topib qo'yganman. Borgin zora shu yerga rahbar bo'lib ketsang, meni ko'rib xursand bo'lib yuraman. Endi kimning o'g'li ekan desa, palonchining o'g'li desa, hurmati bizga keladi-da." Yana nasihatni boshladilar deydi. Endi qarang otaning nasihatini. Bir joyda buzuq narsani ko'rsang tuzatib qo'y bolam. Kambag'allarga yaxshilik qilgin. Ko'cha-kuyda ivirsib yotgan joyda ko'rsang tozalab qo'ygin. Mayli dadajon bir duo qiling desam, duoni qildilar. Ozgina kayfiyat buzilib ketdim. Borsam deydi, davlat ishxonalarida rishotkali darvoza bo'ladi. Hammamiz bilamiz, maktablarda, hokimiyatga borsak ham bor.